Assalomu alaykum. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi va Dunyo axborot agentligi hamkorlikda diplomatik dajest ko'rsatuvining navbatdagi sonini taqdim etadi. Dasturimiz orqali siz mamlakatimiz xalqaro hayotida bo'lib o'tgan eng muhim voqealar bilan tanishib borasiz. 1-2 dekabr kunlari Polshaning Lodz shahrida Yevropa xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti Tashqi ishlar vazirlari kengashining 29-chi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri Vladimir Norov so'zga chiqdi. Vazir o'z nutqida tadbir ishtirokchilariga O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev rahbarligida barcha jabhalarda demokratik o'zgarishlarni chuqurlashtirishga qaratilgan keng ko'lamli va jadal islohotlar haqida ma'lumot berdi. Qayd etilganidek, joriy yilda qabul qilingan 2022-2026 yillarga mo'ljallangan Yangi O'zbekistonni rivojlantirish strategiyasining maqsad va vazifalari Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti tamoyillarini to'la aks ettiradi. O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri mintaqaviy masalalarga ham alohida to'xtaldi. Bugungi kunda Markaziy Osiyo mintaqasida mutlaqo yangi, o'zaro ishonchga asoslangan muhit shakllangani qayd etildi. Vazir tashkilotga a'zo davlatlarni Orol dengizi halokati oqibatlarini yumshatish, Orol bo'yida dolzarb ijtimoiy-iqtisodiy loyiha va dasturlarni amalga oshirish bo'yicha harakatlarda faol ishtirok etishga chorladi. Markaziy Osiyo mintaqasining barqaror rivojlanishi va xavfsizligi istiqbollari qo'shni Afg'onistonda tinchlikni ta'minlash bilan uzviy bog'liqligi ham ta'kidlandi. Vladimir Norov yig'ilish ishtirokchilari e'tiborini O'zbekiston prezidenti tomonidan ilgari surilgan umumiy xavfsizlik va farovonlik yo'lida hamjihatlik borasidagi Samarqand tashabbusining dolzarbligiga qaratdi. Tashqi ishlar vazirlari kengashining navbatdagi yig'ilishi doirasida Vladimir Norov qator davlatlar siyosat mahkamalari rahbarlari hamda xalqaro tashkilotlarning yuqori vakillari bilan uchrashuvlar o'tkazdi. Jumladan Vladimir Norov Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining amaldagi raisi Polsha tashqi ishlar vaziri Zbigniew Rau bilan uchrashuv o'tkazdi. O'zbekiston-Polsha munosabatlarining dolzarb masalalari, Lodz shahridagi vazirlar kengashi yig'ilishi yakunlari va ikki mamlakatning xalqaro tuzilmalar doirasidagi hamkorligi yuzasidan fikr almashildi. O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti parlament assambleyasi raisi Margarita Sederfeld bilan uchrashdi. O'zbekiston Oliy Majlisi palatalari va mazkur tuzilma o'rtasidagi aloqalarni kengaytirish masalalari muhokama qilindi. 2023 yili O'zbekistonda Yevropa xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti parlament assambleyasining kuzgi sessiyasini o'tkazishga tayyorgarlik ko'rishni boshlash haqida kelishib olindi. Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosi direktori Matteo Mikachi bilan muzokaralarda O'zbekiston va mazkur tashkilot o'rtasidagi muloqotning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi. Vladimir Norov Buyuk Britaniya tashqi ishlar, hamdo'stlik va taraqqiyot bo'yicha davlat kotibi James Cleverley, Finlandiya tashqi ishlar vaziri Pekka Havisto, Sloveniya tashqi ishlar vaziri Tanya Anna Fayon, Shvetsiya qirolligi tashqi ishlar vaziri Tobias Blistrom, Gretsiya tashqi ishlar vaziri Nikos Dindias, Niderlandiya tashqi ishlar vaziri Vopke Hoekstra, Norvegiya tashqi ishlar vaziri Anniken Huitfeldt, Kanada tashqi ishlar vaziri Melani Joli, Ispaniya qirolligi tashqi ishlar Yevropa ittifoqi va hamkorlik vaziri Jose Manuel Albares Bueno hamda Portugaliya tashqi ishlar vaziri Joao Gomes Cravinholar bilan uchrashuvlar o'tkazdi. Muloqotlar chog'ida O'zbekiston va mazkur davlatlar o'rtasidagi aloqalarni yanada rivojlantirish istiqbollari ko'rib chiqildi. Ayniqsa, savdo-investitsiyaviy hamkorlik va iqtisodiy diplomatiyani jadallashtirishga alohida ahamiyat qaratildi. Vladimir Norov Germaniya Markaziy Osiyo shaklidagi vazirlar uchrashuvida ham ishtirok etdi. Tadbirda so'zga chiqqan vazir O'zbekiston-Germaniya kun tartibidagi dolzarb masalalarga, shuningdek, Markaziy Osiyo-Germaniya va Markaziy Osiyo-Yevropa ittifoqi shakllaridagi hamkorlikning turli jihatlari haqida fikr yuritdi. Bundan tashqari, Polsha taraqqiyot va texnologiyalar vazirligi davlat kotibi xorijiy investitsiyalar bo'yicha vakolatli vakili Grzegorz Pechowiak bilan muzokaralar o'tkazdi. Uchrashuvda O'zbekiston bozoriga Polsha sarmoyalari va yangi texnologiyalarni jalb etish masalalari muhokama qilindi.
Lod shahri meri Xannazdan Oska bilan uchrashuvda esa savdo-iqtisodiy aloqalarni jadallashtirish, O'zbekistonga investitsiya olib kirishda Lod mintaqasi bilan hamkorlikni yanada kengaytirish masalalari ko'rib chiqildi. Polshaga tashrif mobaynida O'zbekiston tashqi ishlar vaziri ushbu davlatda ishlayotgan va tahsil olayotgan vatandoshlarimiz bilan uchrashdi. Shuningdek, Polsha ishbilarmon doiralari vakillari bilan o'tkazilgan muloqot chog'ida vazir ularni O'zbekistonning sarmoyaviy salohiyati, mamlakatimizda biznes yuritish uchun yaratilgan qulay shart-sharoitlar va investorlarning huquqiy himoyasini ta'minlash mexanizmlari bilan tanishtirdi. O'tgan hafta mobaynida shuningdek O'zbekiston tashqi ishlar vazirligida ham xorijiy hamkorlar bilan bir qator uchrashuvlar bo'lib o'tdi. Jumladan 28 noyabr kuni O'zbekiston tashqi ishlar vaziri Vladimir Norov Fransiyaning O'zbekistondagi elchisi Avrelio Bashisni qabul qildi. Suhbat chog'ida 2023 yilga mo'ljallangan O'zbekiston-Fransiya ko'p qirrali hamkorligining ustuvor yo'nalishlariga alohida to'xtalib o'tildi. Shu bilan birga tashqi ishlar vaziri raisligida Yevropa davlatlariga eksport hajmini oshirish bo'yicha yig'ilish o'tkazildi. Unda O'zbekiston prezidentining 2023 yili Yevropa mamlakatlariga eksport hajmini oshirish, shu jumladan GSP Plus imkoniyatlaridan samarali foydalanish bo'yicha topshiriqlarni o'z vaqtida va sifatli amalga oshirish uchun idoralararo o'zaro hamkorlikni ta'minlash masalalari ko'rib chiqildi. Ushbu haftada shuningdek O'zbekiston tashqi ishlar vazirining birinchi o'rinbosari Furqat Siddiqov bir qator davlatlar elchilari bilan muzokaralar olib bordi. Xususan Amerika Qo'shma Shtatlarining mamlakatimizdagi elchisi Jonathan David Hennig, Germaniya elchisi Tilo Klinner, Fransiya elchisi Avrelio Bashis, Italiya elchisi Agostino Pino, Hindiston elchisi Manish Prabhat, Koreya elchisi Kim Hisang hamda Yevropa Ittifoqi delegatsiyasi rahbari elchi Charlotte Andrian bilan uchrashuvlar o'tkazdi. Muloqotlar chog'ida ushbu davlatlar bilan savdo, investitsiyalar, sanoat, turizm tarmoqlaridagi kooperatsiya aloqalarini har tomonlama kuchaytirishga kelishib olindi hamda innovatsiya, qishloq xo'jaligi, energetika va boshqa sohalardagi aloqalarni mustahkamlash bo'yicha takliflar ko'rib chiqildi. Shuningdek, strategik sheriklik munosabatlarining bugungi holati va rivojlanish istiqbollari bo'yicha fikr almashildi. Tomonlarning faol va konstruktiv siyosiy muloqotni davom ettirishga tayyorligi qayd etildi hamda rejalashtirilgan tadbirlar bilan bog'liq tashkiliy va mazmunli jihatlar muhokama qilindi. O'zbekiston va turli davlatlar o'rtasidagi hamkorlikning dolzarb masalalari O'zbekiston tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Bahrom Aloyev o'tkazgan muzokaralarda muhokama qilindi. Jumladan Qozog'iston elchisi Beybut Atamqulov, Qirg'iziston elchisi Muso Jamanbayev, Ukraina elchisi Nikolay Darashenko, Jazoir elchisi Bumidyan Gennat, Gruziya elchisi Zurab Abdushelishvili va Rossiya elchisi Alek Malginovlarni qabul qildi. Mazkur davlatlar bilan o'zaro hamkorlikni barcha darajalarda rivojlantirishning hozirgi holati va istiqbollari to'g'risida fikr almashildi. Turli sohalarda aloqalarni faollashtirish bo'yicha takliflar ko'rib chiqildi. Shuningdek, O'zbekiston tashqi ishlar vaziri o'rinbosari G'ayrat Fozilov ham qator xorijiy hamkorlar bilan muzokaralar olib bordi. Xususan, mamlakatimizga tashrif bilan kelgan Finlandiya Markaziy Osiyo parlamentlararo do'stlik guruhi raisi, Finlandiya parlamenti deputati Kimmo Kyllönen boshchiligidagi delegatsiya bilan muzokaralar o'tkazdi. Shuningdek, vazir o'rinbosari Buyuk Britaniya savdo va sanoat kengashining 26-chi yig'ilishida ishtirok etish doirasida mamlakatimizga tashrif buyurgan Buyuk Britaniyaning Sharqiy Yevropa va Markaziy Osiyodagi savdo bo'yicha komissari Kenan Polio hamda Xalqaro savdo vazirligi bosh direktori Andrew Mitchell bilan uchrashdi. Dasturimizni xorijdagi diplomatik missiyalarimiz faoliyatiga doir xabarlar bilan davom ettiramiz. 27-29 noyabr kunlari Tel-Avivda kiberxavfsizlikni ta'minlash sohasida Israel HLS Cyber 2022 7-chi xalqaro konferensiya ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. 65 davlatdan 600 ortiq tegishli vazirliklar, davlat va nodavlat tashkilotlari, huquqni muhofaza qiluvchi organlar vakillari qatnashgan ushbu ko'rgazmada yetakchi kompaniyalar o'zining xavfsizlik yechimlari va texnologiyalarini taqdim etdi. Bu bizning so'nggi xabarimiz edi. Kelgusi dasturlarimiz orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.